Birisiga 500 ming so'm ko'tarildi yuqoriga. Halollaysan, poklaysan, polvon. Qani, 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 Sirdaryo Malik. Boburshoh polvon mahkam. Taqim bosavering endi, polvon mahkam. Boburshoh polvon Sirdaryo Malikning polvoni. Qarada o'tgan ekan, qo'yib yuborasan, Sherbek tashlaymiz degan. Qo'yinglar deyapmiz, ey, 505 dagi yigitlar. Jayhun. Qani, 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 keldi yuqoriga tuya. Xor tuya, erkak tuya. Keldi yuqoriga tuya. Boburshoh polvon omon bo'lsin. O'tgan mavsum chempioni. Inshaalloh bu yilgi mavsumda ham chempion bo'ladi. Qarsak bormi? Qarsak olqishlar. Ot. Navoiy Qiziltepadan Navro'z Rossiya notlari bilan yangi Safra Safrosi bilan Boburshoh polvon yangi Safroda Navro'z Rossiyaning yangi Safrosi bilan. Yigitlar, nechta taka bir mashinada? O'shalasini ham tashlang.